1 daqiqalik zaryadkani boshladik. Oyoqlarimizni tizzada bukib, o'ng oyoq, chap oyoq, turdik. O'ng oyoq, chap oyoq, turdik. Yana o'ng oyoq, chap oyoq, o'ng oyoq, turdik. Endi turmasdan tizzalarni bukamiz. Limfani ozgina haydaymiz. Endi qo'llar bilan oldinga, orqaga, oldinga, orqaga. Kuraklarni yopdik, ochdik, yopdik, ochdik. Belda egilib ketmaymiz. Endi ko'tarilamiz. Tizzalarni bukdik, ko'tarildik, bukdik, ko'tarildik, yana bukdik, ko'tarildik. Tizzada bukilib, yana oyoqlarimizni qo'llar bilan belda egilib ketmaymiz. Endi o'tirdik, turdik, o'tirdik, turdik, o'tirdik, turdik, o'tirdik, turdik. Ozgina limfani haydaymiz, oyog'i ko'taramiz. Chap, o'ng, chap, o'ng, chap, o'ng, chap, o'ng. Silkitib yubordik. Ana bo'ldi.